Salom barchaga. Videoni ko'rib hayron bo'layotgan bo'lsangiz kerak, bir tarafda korobka, bir tarafda noutbuk. Ayni bugungi video obzorimiz mana shu ikkalasi bir-biriga juda bog'liq bo'lgan qurilmalar haqida. Bizdagi noutbuk kun issiq isib ketyapti, noutbuk ba'zan juda ham qizib ketyapti. Plastikni shu zeli ba'zan kuydiradigan darajada bo'lib ketadi, ayniqsa eskiroq noutbuk bo'lsa. Xuddi shunaqa holatlarda unga yordam beruvchi biz o'zimiz konditsioner yoki ventilyatorni qidirib qolamiz. Ayniqsa noutbuklarimiz uchun ham mana bunaqangi ajoyib RGB podsvetkaga ega ham bizaga podstavka, ham telefonimiz qo'yish uchun podstavka. Ham bundan tashqari USB hubga ega bo'lgan Tuya Gaming kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan CPG006 modeli. Ushbu podstavkamiz narxi $28 Kumping o'z do'koni orqali xarid qilsangiz bo'ladi. Biz esa bugungi video obzorni boshlaymiz. Korobkamizni pastga olib qo'ydik va bugungi ushbu kullerimizni qadoq tarkibi bilan tanishamiz. Qadoq tarkibi bilan tanishamiz. Bizdan shu biz o'qimaydigan bunaqangi har doimgi yo'riq nomasi. Undan keyingisi mana bizdagi noutbukimizga ulashimiz uchun bilasizlar, bu ham tok olish kerak. Tok olish uchun oddigina shu USB 2 orqali ishlaydi. Kabelimiz uzunligi esa bor-yo'g'i 70 sm, hatto 1 metr qilishmayapti. Bugungi podstavkamiz haqida gapiradigan bo'lsak, agar oldingi videoni ko'rgan bo'lsangiz, 005 model haqida gaplashdik. Unda 3 ta o'rtacha, 3 ta kichkina kuller bor edi. Bugun esa bizga ulkan edan 2 ta ajoyib 2 ta katta kuller qoldirishgan, 140 mm diametrdagi va kullerlarimizda ham RGB podsvetkasi bor. Oldingi 005 modelida kuller o'zi faqat qizil rangni yomtirardi, atrofidagilar esa RGB svet edi. Bugun esa kullerlarimiz o'zi ham RGB podsvetkada. Boyga aytganimdek, buni ham noutbuk uchun, ham telefon uchun podstavka qilib ishlatsangiz bo'ladi. Mana shu orqasida bizda 2 ta USB 2 xaba bor. Ya'ni bittasini noutbuk ulasangiz, ikkinchisiga menimcha shu klaviatura mishkalarini ulab ham ishlatsangiz bo'ladi. Xo'p. Bizda ushbu podstavkamizni 5 xil qiyalikda to'g'irlab olsangiz, 5 xil gradusda qo'yib olsangiz bo'ladi. Bu maksimum, undan keyin mana undan keyingisi, ikkinchisi, uchinchi ko'rinishi, 4, 5-inchisi. Bizga ikkinchisiga qo'yib olamiz. Mana mantda o'zini noshkalari chiqadi va markazda bizda display joylashgan. Chap tarafda plus minus, ya'ni ushbu kullerlarimizni tezligini 7 xil tezlikda nazorat qilsak bo'ladi. O'ng tarafda esa RGB podsvetkasini almashtirish rejimlari knopkasi va kullerimizni o'chirib yoqish knopkasi. Keling, noutbukimizni joylashtirib olamiz. Balam bo'lib ketarga, ikkinchisini o'zi uchinchisiga qo'ya qolamiz. Ishlashga ancha qulay. Kabel orqali noutbukimizga ulab olamiz. Xo'p, boyga aytganimdek, kurlerlarning tezligini 6-7 ta emas, 6 ta ekan 1 2 3 to'g'ri 5-inchi tezligigacha chiqadi va undan keyin maksimum degan, ya'ni kurlerlar maksimum aylanish tezligi chiqsa, podsvetkalarimiz mana knopkani bosib ko'rishimiz mumkin. Ya'ni 7 xil rejimda ishlar ekan. Birinchisi hamdaqangi yonib o'chib turuvchi oddiy shu o'zini rejimi. Ikkinchisi ham shu kamalak rang tezroq aylanar ekan. Uchinchisi qip-qizil bo'lib ham turadi. 4-chi rejim yashil rangda, 5-inchisi ko'k, 6-inchisi esa rang как gradientni bo'lib sekin almashib turadi. 7-chi rejimda esa undaqangi yonib o'chuvchi yomg'ir tomchilariga o'xshash podsvetkada ishlar ekan. Xo'p, ushbu podstavkamizga qanaqa noutbuklarni joylashtirsak bo'ladi? Bemalol sizlar bilgan 12 yoki 13 diagonaldagi noutbukdan tortib 17.3, ya'ni katta bo'lgan o'sha noutbuklarni bemalol qo'yib ishlatsangiz bo'ladi va bu noutbuklarni bemalol ko'taradi. Ana endi o'zini asosiy funksiyasi, noutbukni sovutish bo'lgan funksiyasini tekshirib ko'ramiz. Bu yerdan beri hamma narsasini gapirayotibmiz. Programmani ochamiz va noutbukimizni test qilib ko'ramiz. Noutbuk HP i3 6-inch pokoleni. Xo'p, 100% nagruzka berganda bizda hozircha 30 gradus ko'rsatyapti. Sal turib, ushbu noutbukimizni bu yerga alohida olib sinab ko'ramiz, necha gradus atrofida farq berar ekan. Bundan oldingi podstavkada 5-6% farq bo'ldi. Bu podstavkani to'g'ri tushuninglar, xuddi ana noutbukni o'zini kullerlariga o'xshab bir ham zo'r sovutib bermaydi. Nu issiq kullarda qaysidir ma'noda noutbukdan chiqayotgan o'sha issiq havolarni sal bo'lsa-da ham noutbuk sovutishga, hech bo'lmaganda shu qizib ketgan korpusini sizlarga sovutib berishga
yordam beradi. Undan tashqari hamda qanday chiroyli RGB podsvetka, orqada bitta zapas USB 2 xabi bor. Undan tashqari yon tarafiga bunday o'zini plastigi bor. Yonida hamda qanday kichkinagina bunday plastigi chiqadi. Undan kiygizib qo'yib, mana ma'lumotiga telefonni qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Deymiz, noutbugimizni bu yoqqa olamiz endi. Bo'g'i yetgandan keyin mana bu rejimi telefonni qo'yib bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Xohlaysizlar bunday qasiga, xohlaysizlar mana qasiga qo'yib qo'yib, qaysi sizlarga qulay bo'lsa, 5-6 gradus atrofida sizlarga kastur ma'noda sovutib beradi. Hech bo'lmaganda noutbuk sovutmagan taqdirda ham korpusini muzdek holatda sizlarga saqlab beradi. Ya'ni noutbuk olib, birdaniga outputga ketmoqchi bo'lsangiz, sumka hisob ketayotganda noutbuk yana ham qizib ketmaydi. Ayniqsa noutbuklar metal bo'ladigan bo'lsa, alyumin korpuslar plastmassaga qaraganda juda ham tez qiziydi, juda ham tez soviydi. E'tiborlar uchun rahmat. Ushbu video obzorim sizlarga yoqqan bo'lsa, videoga like bosish va yaqin do'stlik yuborish esdan chiqmasin. Charchamanglar, sog' bo'linglar. Professional montajyor bo'laman deganlar uchun maxsus taklif. Premiere Pro Zoro 2U2 8ta modul. Effektlardan tortib, Toki uni eksport qilishga qadar 130 bitta video va undan tashqari bepul After Effects kursi, 25ta video, 27ta proyekt. 15 mingdan ortiq audio va video materiallar. O'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik. Montaj haqida yana ham jiddiy gaplashamiz.